O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2024-yil 4-martaga tegishli ko'rsatmasi hamda vazirlik hayatining 2023-yil 7-dekabrdagi kengaytirilgan yig'ilishi bayoni qaroriga muvofiq hududlar bo'yicha o'sish sur'ati yuqori bo'lgan jinoyatlarni hududning kriminogen va demografik xususiyatlarini inobatga olib, ilmiy yondashuv asosida yaratilgan hududlar tajribasini amaliyotga joriy etish belgilangan. Shuningdek, har bir hududning kriminogen va demografik xususiyatini inobatga olgan holda jinoyatni sodir etish sababi va unga imkon bergan shart-sharoitlarni ilmiy diagnoz va tahlillari asosida 9 ta hududlar bo'yicha hududlar tajribasi yaratilgan hamda metodik qo'llanmalar tayyorlanib chop etilgan. Shunga asosan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi va uning quyi tizimlarida xizmat qilayotgan xodimlar bilan hudud tajribasi metodik qo'llanmalari yuzasidan o'quv seminarlari o'tkazilishi boshlandi. Joriy yilning 11-mart kuni Andijon shahri bo'yicha Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida har bir hududning kriminogen va demografik xususiyatni inobatga olgan holda jinoyatni sodir etish sabablari va unga imkon bergan shart-sharoitlarni ilmiy diagnoz va tahlillari asosida yaratilgan hududlar tajribasi qo'llanmalarining mazmun mohiyatini yetkazish maqsadida seminar mashg'uloti o'tkazildi. Seminar mashg'ulotida Ichki ishlar vazirligi akademiyasining mas'ul xodimi tomonidan ilmiy yondashuv asosida yaratilgan hududlar tajribasi qo'llanmalari bo'yicha batafsil ma'lumotlar yetkazildi. O'quv seminari boshqa shahar tumanlarida ham davom etmoqda.